Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Keyingi ishlarimiz tayyor bo'ldi mana. O'zini klassika fasonda bo'lgan, oq sepilgan. Buni o'zi mana мокрый da och rangida bo'lgan. Yo'lovay eshik. 90 ga 240 размер, tay без порог bo'lgan. Bunimiz oq цвет da, серый цвет da bu ham. 220 ga bir o'nli eshigimiz mana. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa, albatta layk tugmani bosishni unutmanglar. Kanalimizga yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Ularimiz kvadratini mana oqlarkini 800 ming qilib beramiz. Moqlarkini 750 ming qilib beraveramiz. Kvadratiga. Oqlarimiz bo'lsa 1 million 100 mingdan chiqadi kvadratiga. Oshim забор larni endi qo'yamiz. Nomerlar pastda bo'ladi, aloqaga chiqa olasizlar. Bundan tashqari boshqa ranglar ham bor. Telegramdan yozsanglar tashlab beramiz. Biz Andijon, Andijon viloyati Buloq tumanini o'zida vodiy bo'yicha установка larimiz bor. Kelishilgan holatda o'rnatib beramiz.